Xudo xohlasa, bir 5 ta emas, bir 8tasini kutyapmiz. O, assalomu alaykum, братим. Mastoni, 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 mastoni. Men seni ko'ryapman. Qarab tursam. Bu kim edi bu endi? Bu kim bu? Tochkan xo'jayinimi bu? Hammaga salom. Assalomu alaykum, O'zbekiston! Yaqinlarim, birodar. Shu брат ni ko'rsam, hayotda qiziqishim ortadi. O'laydi shu bolani turishiga, o'lay. Man tanimayapsanmi? Kimsiz? Man mahallani shu братан Lyo'xasi bo'laman. 1xBetda bilan o'yinni yutqizib qo'ydim. Xotiningga hamma kirdikorlaringni aytib beraman. Man senga o'yinchoq o'ynaganim yo'q, man sen bilan hazillashganim yo'q. Tushunasiz? Uying bilan birga yoqib yuboraman. Nima bu yerda g'urbat bo'lyapti? Nima bo'lyapti bu yerda? Sen menga ishon, do'stim. Ozgina qiynalamiz, keyin bu yoq zo'r bo'ladi. Mahmudjon? Mahmud! Nimaga bular tushunmaydi axir? Bir haftadan beri qancha tirikchilikdan qoldiryapti bular. Amin qilaylik. Nima qilsam ayni ochlik qilib? Beraka o'zim ukam bu. Qayerga ketasan? Qayerga ketasan shoshilib?